qahramonimizning Choyko'l ovulidagi 22-sonli maktab jamoasi informatika va matematika fanlari o'qituvchisi Sanobar Seitovani ishchan pedagog, yoshlarga mehribon ustoz sifatida juda yaxshi bilishadi va hurmat qilishadi. Ko'p yillik tajribaga ega ilg'or pedagog sifatida zamonaviy ta'lim texnologiyalaridan foydalangan holda yosh avlodga ta'lim berish borasida samarali mehnat qilayotgan Sanobar Seitova mehnat faoliyati davomida o'zining pedagogik mahoratini namoyon etib, ota-onalar, o'qituvchilar jamoasi, jamoatchilik va o'quvchilar o'rtasida katta obro' qozondi. Sanobar opa maktabda o'qib yurgan paytlarida matematika faniga ixlos qo'ydi. U ustozlari Baxtiyor Matqurbonov va Jumaboy Rahimovlardan matematika faniga doir ilmlarni o'rgandi. 1995-yilda u 22-sonli maktabning 11-sinfini a'lo baholarga tugatib, Nukus Davlat pedagogika institutining muhandis-pedagogika fakultetiga hujjat topshirdi. Sanobar Seitovaning kirish imtihonlariga chin ixlos bilan tayyorlanishi tufayli unga omad kulib boqdi. Shu yilda Sanobar opa muhandis-pedagogika fakulteti mehnat informatika bo'limi talabasi bo'ldi. Talabalik yillarida oliy ta'lim olish borasida tinimsiz harakat qildi va informatika fanini chuqur o'rganishga muvaffaq bo'ldi. U institut talabalari o'rtasida o'tkazilgan barcha tadbirlarda, tanlov va bellashuvlarda ham faol ishtirok etdi. Bu borada unga ustozlari Baxtiyor Matqurbonov va Jumaboy Rahimovlarning yordamlari katta bo'ldi. 2000-yil Nukus Davlat pedagogika institutini muvaffaqiyatli tugatgan Sanobar Seitova o'zi ta'lim olgan 22-sonli umumta'lim maktabida dastlabki mehnat faoliyatini boshladi. Inson o'z hayoti davomida turli voqealarni boshidan kechiradi. Bu hayot qonuni. Bizning qahramonimiz Sanobar Seitova hayotida ham ko'plab quvonchli voqealar ro'y bergan. Sanobar opa Nukus Davlat pedagogika institutini tugatib, qo'liga diplom olgan paytini, o'zi o'qigan maktabda o'qituvchi sifatida ish boshlagan kunini, qalbiga yaqin bo'lgan inson G'afford Eshjonov bilan oila qurgan kunini, bir-biridan shirin farzandlari Asadbek, Sherbek va Diyorbeklar dunyoga kelgan quvonchli kunlarni, shuningdek, mehnat faoliyati davomida ro'y bergan ko'plab quvonchli lahzalarni shukronalik bilan esga oladi. Men 1995-yilda mana shu 22-sonli maktabni a'lo baholarga bitirdim va 1995-2000-yillarda Nukus Davlat pedagogika institutining injener pedagogika fakultetida tahsil olib keldim. 2000-yildan boshlab shu o'zim tahsil olgan 22-sonli maktabda informatika fanidan dars berib kelaman. Maktabda o'qigan vaqtimizda bizning o'quvchilik davrlarimizda 10-11 sinflarda informatika fani dars sifatida o'tilar edi. Hozirgi vaqtda esa 5-sinfdan boshlab informatika fan sifatida kiritilgan. O'sha o'quvchilik vaqtimdayoq informatika faniga, kompyuterlarga qiziqqanligim uchun ham aynan shu sohani tanladim. Hozirgi vaqtda mana shu maktabda faoliyat yuritar ekanman. Informatika faniga o'quvchilarni ko'proq qiziqtirishga, ular ustida o'z ustimda ko'proq ishlashga harakat qilyapman. Shuning uchun ham o'quvchilarim bilimlar bellashuvida, fanlar olimpiadasida, tuman va respublika bosqichlarida qatnashib, sovrinli o'rinlarni egallamoqda. O'zim ham tumanda o'tkaziladigan barcha tadbirlarda trener sifatida qatnashyapman. Masalan, avgust sho'ba yig'ilishida informatika fanidan 2000-yildan buyon informatika fanidan trener sifatida dars o'tib kelaman. Shuningdek, Nukus Davlat o'qituvchilarini qayta tayyorlash instituti tomonidan o'tkazilgan tadbirlarda ham 2010-2016-yillardagi o'tkazilgan tadbirlarda ham informatika fanidan ochiq darslar o'tganman. 2011-yildan boshlab akti bo'yicha 26-, 42-, 47-, 59- hamda o'zlarimizning 22-sonli maktab o'qituvchilariga kompyuter savodxonligi bo'yicha darslar o'tib kelmoqdaman. O'tgan o'quv yilida tayanch maktab sifatida 30-maktabda butun tumandagi informatika fani o'qituvchilari uchun informatika fanidan dars o'tib keldim. Sanobar
Sanol Barseitova o'quvchilar bilim samaradorligini oshirish, bolalarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadida maktabda yosh dasturchi to'garagini tashkil qilgan. U 2011-yilning aprel oyidan boshlab o'qituvchilarning kompyuter savodxonligini oshirish, rahbar va pedagog kadrlarning ta'lim jarayonida axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish samaradorligini oshirish bo'yicha trener-o'qituvchi sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Ayni kunda uning o'quvchilari fan olimpiadalari va turli ko'rik-tanlovlarda muvaffaqiyatli qatnashib kelishmoqda. Men informatika faniga juda qiziqaman. 8-sinfdan buyon informatika fanidan bilimlar bellashuvi va fanlar olimpiadasida qatnashib kelmoqdaman. Bunda menga informatika o'qituvchim Seitova Sanobar juda katta yordam beradi. 2015-2016 o'quv yilida informatika fanidan bilimlar bellashuvining viloyat bosqichida va 2016-2017 o'quv yilida Fanlar olimpiadasining viloyat bosqichida faxrli 2-chi o'rinni egalladim. 2017-2018 o'quv yilida esa iqtidorli o'quvchilar innovatsion olimpiadasining respublika bosqichida qatnashdim. Shu darajaga yetishimda menga yaqindan yordam bergan o'qituvchimga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Sanobar opa 2014-2015 o'quv yilida yilning eng yaxshi fan o'qituvchisi ko'rik-tanlovida informatika fanidan qatnashib, tuman bosqichida 1-chi, Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida esa 2-chi o'rinni qo'lga kiritib, qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanganlar. Ishchan o'qituvchi Sanobar Seitova o'qituvchilarning an'anaviy avgust kengashi informatika o'qituvchilarining sho'ba yig'ilishida trener sifatida muntazam ravishda ishtirok etib, o'qituvchilarni ta'limga oid yangiliklar, dolzarb vazifa va masalalar bilan tanishtirib boradi. U tuman miqyosida ta'lim sifatini oshirish uchun yangi innovatsiyalarni tatbiq etishga qaratilgan tadbirlarda faol ishtirok etib, informatika fanidan ochiq darslar o'tib kelmoqda. 19 yildan buyon yoshlarga ta'lim tarbiya berib kelayotgan mohir pedagog Sanobar Seitova o'zining samarali mehnatlari uchun bir necha marta tuman hokimligi va xalq ta'limi bo'limining faxriy yorliq hamda qimmatbaho sovg'alari bilan mukofotlangan. 2017-yilda ta'lim sohasidagi fidokorona mehnatlari uchun Sanobar Seitova Qoraqalpog'iston Respublikasi xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlangan. Yigirmakin sonli o'rta maktab boshlang'ich xotin-qizlar qo'mitasi raisi sifatida maktabimizning ilg'or o'qituvchilaridan bo'lgan Sanobar Seitova to'g'risida, uning muvaffaqiyatlari to'g'risida ko'p narsalarni gapirsa arziydi. Seitova Sanobar 19 yillik mehnat stajiga ega eng faol, eng ilg'or o'qituvchilarimizdan biri. Sanobar oilali, 3 farzandning onasi. U oilada, maktabda hammaga o'rnak bo'lishga arziydigan pedagoglarimizdan biri. Seitova Sanobar ko'p yillik tajribaga ega eng ilg'or pedagog, zamonaviy ta'lim texnologiyalaridan foydalangan holda yosh avlodni barkamol avlod etib voyaga yetkazish borasida samarali mehnat qilib kelmoqda. Sanobar Seitova mehnat faoliyati davrida o'zining yuksak pedagog mahoratini namoyon qilib, ota-onalar, o'qituvchilar jamoasi, jamoatchilik va o'quvchilar orasida katta obro' qozondi. Natijada uning dars berayotgan sinfdoshi fan olimpiadalari va turli ko'rik-tanlovlarda muvaffaqiyatli qatnashib kelmoqda. Qahramonimiz dars jarayonida o'zi yaratgan ko'pgina ko'rgazmali qurollardan mahorat bilan foydalanadi. Buning natijasida esa uning o'quvchilarida o'tilgan darslarni o'zlashtirish samarasi yaqqol ko'zga tashlanadi. Maktabimizda informatika fani o'qituvchisi Seitova Sanobarning 15 yildan ortiq mana ish faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Shu ish jarayonida o'qituvchining ko'p mehnatlari yotibdi. Buning iqtidorli ilg'or pedagog zamonaviy ta'lim texnologiyalaridan foydalangan holda yosh avlodga
barkamol avlod qilib tayyorlashda o'zining ko'p hissalarini qo'shib kelmoqda. Setova sinovlarining o'quvchilari har yili tumanimizda bo'lib o'tadigan bilimlar bellashuvi musobaqalarida ko'rtirlarda faxrli o'rinlarni egallab Qoraqalpog'iston Respublikasi hududi bosqichlarida ham qatnashib kelmoqda. Buning sinovlarining mehnat jarayonida, ish jarayonida yutuqlari o'quvchilar tomonidan ko'rinib belgilanib kelmoqda. Bulardan hozir maktabimizning 11 sinf o'quvchisi Bekmurat va Rayhon qizimiz 2017-2018 o'quv yilida innovatsion olimpiada informatika fanidan 11 sinf o'quvchimiz Bekmurat va Rayhon tumanimizda faxrli birinchi o'rinni egallab, Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida ham birinchi o'rinni egallab, O'zbekiston Respublikasida muvaffaqiyatli qatnashib, sertifikat va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. O'zining fidoyiligi va mehnatsevarligi bilan hamkasblari va mahalladoshlari o'rtasida katta hurmat qozongan Sanobar Seitova maqtasi arzigulik oila bekasi, 3 nafar farzandning mehribon onasi hamdir. Turmush o'rtog'i G'affor Eshjonov bilan birgalikda 3 nafar o'g'ilni el yurtimizga munosib farzandlar qilib tarbiyalamoqda. Ayni kunda 22 sonli maktabning 10 sinfida o'qiyotgan Asadbek, 7 sinfida o'qiyotgan Sherbek va 5 sinfida ta'lim olayotgan Diyorbeklar sinfdoshlari o'rtasida namunali xulqi va a'lo bahoga o'qishlari bilan alohida ajralib turadi. Biz 22 sonli umumta'lim maktabida bo'lib, Sanobar Seitova faoliyati bilan tanishganimizda, ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha maktab direktori o'rinbosari Ikrom Jangabayev va maktabning boshlang'ich xotin-qizlar tashkiloti raisi Roza Yo'ldoshovalar Sanobar opa to'g'risida iliq fikrlar bildirishdi. O'quvchilarning samaradorligini oshirish, bolalarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida maktabda yosh dasturchilar to'garagini tashkil qildi. Bundan tashqari qolaversa 2011 yil aprel oyidan boshlab kadrlarni axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan ta'lim jarayonida foydalanish samaradorligini oshirish bo'yicha trener o'qituvchi sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. 2014-15 o'quv yilida yilning eng yaxshi fan o'qituvchisi ko'rik tanlovida informatika fanidan qatnashib tumanda birinchi o'rinni egallab, Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida ikkinchi o'rinni egallab, qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlangan. Sanovlardan o'zining har bir harakati, ishchanligi bilan maktabimizda ilg'or pedagogika sifatida ish yuritib kelmoqda. Hamda fidoyiligi, mehnatsevarligi bilan hamkasblar orasida, mahalla orasida, o'quvchilar orasida ham o'zining hurmatini qozongan o'qituvchilardan biri deb bilamiz. Biz el nazaridagi muallima Sanobar Seitovaga kelgusi ishlarida va hayotida bundan da yuksak baxt iqbol yor bo'lishini tilaymiz.